MTV Dance Lady Biz davom etamiz. Qarsaylar bilan birga qo'llab-quvvatlaymiz. Rosa chiqing tirangan, buxanka jon buxanka, narxing qo'yimdan baland. Buxanka jon buxanka, cho'ntakda pul oz bo'lsa, yuzlanarding sen tomon. Hech o'ylamay bir kunda bo'lib ketding-ku osmon. Bo'lib ketding-ku osmon. Buxankam, buxankam, narxi oshgan buxankam. Buxankam, buxankam, voy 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 buxankam. Buxankam, buxankam, narxi oshgan buxankam. Buxankam, buxankam, voy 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 buxankam. Axir hamma boy emas, tandir nonlar yeydigan, ko'zdan olov sachradi, bo'p qolding dod degan. Ko'nglimizga g'ulg'ula solib ketma buxankam, o'tinaman shu narxda, qolib ketma buxankam, qolib ketma buxankam, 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 narxi oshgan buxankam, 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 voy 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 buxankam, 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 narxi oshgan buxankam, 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 voy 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 buxankam. Endi seni ko'rmaymiz hech bir nonlardan kam, o'pib ko'zga suramiz mayda ushog'ingni ham. Narxing oshib bizlarga qayg'u bo'lding buxankam, talabalar qo'l yetmas orzu bo'lding buxankam, orzu bo'lding buxankam, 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 narxi oshgan buxankam, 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 voy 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 buxankam. Bizning aziz ne'matimiz bo'lgan buxanka nonimizga, ya'ni nonlarimizga e'tiborimizni, mavzuyimizni qaratdik. Trenddan qolmaylik degan maqsadda. Keyingi mavzuyimiz bu bank mavzusi. Ya'ni kredit mavzusi. Davom etamiz. Qozonim go'shtni ko'rmayin qo'ydi, bu yo'qchiliklar ko'zlarimni o'ydi. Qanchasi mendek jonidan to'ydi, olishganda bank pulni olib qo'ydi. Oyoqlarimda yirtilgan kalish, daryo endi boshlanib qoladi ham qish. Boshimga balolar bo'ldi-ku foiz, sizlarga shuni ham aytib qo'yishim joiz. Kafillar ham yo'qlaydi tunda, mipchilar ham kelib do'qlar tunda, kelib do'qlar tunda. Kafillar ham yo'qlaydi kunda, mipchilar ham kelib do'qlar tunda, kelib do'qlar tunda. Dunyo seni tog'angmas yoki amma kifachangmas, 5% berib kreditlar oldang yoki xonangmas. Bankir seni tog'angmas yo
yoki amaki vachaymas 5% berib kreditlar otang yoki xonangmas bankir seni tog'angmas yoki amaki vachaymas 5% berib kreditlar otang yoki onangmas bankir seni tog'angmas yoki amaki vachaymas 5% berib kreditlar otan yoki onangmas. Assalomu alaykum aziz kulgi xlosmandlari. Bugun bizni qo'llab-quvvatlab mana shu ko'rsatuvimizga tashrif buyurgan Lady Show'ni muxlislari. Rahmat. Bir opamiz umid dunyosi yerga tegibdi. Tekkan ekan haligi eri bor opa. Faqat kitob o'qir ekanda. Ertaga kech kitob o'qir ekan. Bir kun bor ku mashet yibdi. Erining yoniga bordi, dadasi debdi. Qarasa kitob o'qib o'tirgan ekan, dadasi debdi. Bugun men kechasi Xudodan o'zimni kitobga aylantirib qo'yish so'rayman debdi. Sig'ir etdi. Kitob bo'lsa nima bo'ladi debdi. Siz xotini, agar men kitobga aylanib qolsam, meni ertayu kech o'qib o'tirasiz debdi. Siz haliga kamiz aytdi. Sen debdi, o'zingni kitobga aylantirishni so'rama debdi. Men debdi, senga o'xshagan kitobni o'qimasdim debdi. Ne gelirse, şuna hangi kalın, zirikarlı kitabını okuşun, özü buladı mı? Onun ne göre dedi, o zihni dedi, kalender geylentiriş soru dedi. Ne gelirse, bilmesin bil ol dedi. Kalender, bir yılda bir mertte gerek buladı. Kigin onu yangisiye almıştıradı. Bana, akalarımızdan sorayım hemen akalar. Korkmasın ayet oruyorlar. Opala bilib olinglar, erkaklarga ayollarning 3 ta so'zi yoqmas ekan. Ha? To'g'ri bo'lsa qasi ichalasizlar. Xotini telefon qilib bor opalar eriga. Qayerdasiz? Kim bilansiz? Nimaga kelmayapsiz? Degan so'zlari erkaklarga yoqmas ekan. Mana shunaqangi savollarni bermanglar. Chunki erkaklarimiz aqlli. O'zlari biladi. Qachon, qayerda, kim bilan yurishni? Pullari tugasa qaytib keladi. Boshqa qayerga boradi? To'g'risi. Xotin oldiga keladi. Ot aylanib qozig'ini topadi. To'g'rimi? Ko'pkari chopib kelmaydimi? Oxir baribir somonxonaga keladi. Rostdan? Yo, o'zingizlar majburlab chalmanglar. Bu yurakka nagruzka bo'ladi. Bir akamiz direktor ekan u. Direktor bo'lgan paytida bir xotinni nazoratga olar ekan-da, kotibasi qanaqa ekan? Kotibasi qanaqa ekan deb kotibani nazoratga olar ekan. Kotibi pop etib ishda bo'shab qopdi-yu. Xotini eriga qarab aytayotganmiz. Dadas, menga qarang. Bundan keyin kotib olsangiz, ko'zingizga qarab oling. Kotib olganda yoshi kattaroqini oling. Haligi xunigrog'ini oling. Kiygan kiyimlari o'ziga yarashmay turadiganini oling. Shu bir beparasatginasidan oling dadasi. Desa eriyam, mayli xotin, ertadan boshlab o'zing ishga chiqaver dermiş. Demak, yuqori kayfiyatda davom etamiz. Bir-biridan zo'r sahna ko'rinishlarimiz, intermediyalarimiz sizlar uchun. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Marhamat, marhamat, marhamat. Voy. Juda ko'rganimdan xursandman. Voy. Menam to'satdan xabar bermasdan kelganingizga ozgina shoshib qoldik. Ming bor uzr. Bizni
Maktabimizda hamma sharoitlar yaxshi. O'qituvchilarimizni bilimga bo'lgan chanqog'i, o'quvchilarga bo'lgan mehr-muhabbatini ko'rsangiz, bizni maktabda hamma sharoitlar joy-joyida. Anaqa, ha? Shu hamma joy tekshirib bo'lganingizdan keyin anaqa mahallamizda Muzaffar akaning mantixonasi bor. O'sha yerga aytib joy aytib qo'yganmiz. Yo'q. Ey, men qarang. Qachondan beri bu ota-onalar majlisida ota-onalarga sizlar yemish berasizlar? Ha? Siz tekshiruvchi emasmi? Yo'q, ota-onaman. Ey, o'rningizda turing-a. Ey, odam har bola bo'lgan yaxshi. Tekshiruvchi deb o'ylabman-a. Joyingizni bilib o'tiring-a. Xo'p, ey, tavba qildim. Qani qolgan ota-onalar? Majlis bo'lgandan keyin joy joyda bo'lmaydimi? Ota-onalar o'zlari tushunadi. Har darmandaligim qolib ketdimiz. Yo, endi maktab qorovuliga pasportni ko'rsatib kirish kerak degan gap. Chaqirdingmi? Kirish kerak. Turmiz o'sha yerda. Biz ham odammiz. Ota-onalarimiz. Endi nima endi? Har xil qonun qoidadan chiqaramiz. To'g'ri, to'g'ri. Yetishda bo'lmaydi. Stop! Ha? Asablarim buzildi. E? Majlis bo'lgandan keyin Majlis bo'lish kerak. Hamma narsa o'z joyida, joy-joyda bo'lish kerak. E? Odamda qamasdi. Hurmatli ota-onalar, hurmatingizni bilib o'tiringlar. Ya biz ham eshitdi o'tiribmiz yo'din. Nima kerak bir 12 dedinglarmi? 12 da boshlaylarda. 1 yarim biz ham boshqa qiladigan ishimiz yo'qmi? Biz ham ishlaymiz. Har doim ishki. Obo, qo'linga yopishib qo'gir. Sokinlashaylik. Bir-birimizni hurmat qilaylik. Bir-birimizni eshitaylik. Hamma ota-ona keldimi? Ha, kim? Hamma jammi? Ha. E, to'xtang. Ha? Hamma ota-ona, ota-ona. Qani ota? A? Qani ota? Har doim ota-onalar majlisi deb Telegramdan yozasiz, faqat pulga kuyganim qoladi meni. Voy. Yasanib tusanib kelibman otalarim kelamiz deb. Nima qilish kerak endi? Onalar tarbiyaga mas'ul bo'lgandan keyin, majlisga keladigan otalarimiz ham bor? Bor. Yo'q emas. Ye? Bor? Bor? Hatta. Da. Eh, xudo. A bu kim edi? Assalomu alaykum. Kech qolmadim mi? Ha? Yo, yo, yo. Assalomu alaykum. Singlim, singlim, bu yoqqa o'tib o'tiring. Yomonga shot yaxshiroq. Hurmatli ota-onalar, avvalambor xush kelibsiz. Bugun mana majlisimizni boshlaymiz. Ko'rib turganingizdek, bizni maktabimizda sharoitlar yaxshi. Biz oldin ham yaxshi yashaganmiz, hozir ham yaxshi yashayapmiz. Ey, bundan keyin ham yaxshi yashaymiz o'rtoqlar. Kechirasiz. Biz qachon yaxshi yashaymiz? A, sizlar dastlangdan. Men qaysi biriga uzr, uzr, uzr turib gapiraman deman, uzr, uzr jonim. Qachongacha? Qaysi biriga yetkazamiz biz? A, qaysi biriga yetkazay? Har kuni kelar, ayya pul bering. Ayya pul bering. Onisi keladi, bunisi keladi, onisi keladi, bunisi. A, nima qilasizlar? Nima qilasizlar shuncha pulni? A? Menga qarang. O'zi siz nechta bolangiz bor? 7ta. 7ta? E, tug'ishdan boshqa yana nima ish qilgansiz? Ey, ha? Purjunga kalla. E? Tug'isham bu, katta ish. O'tirib oling, hech ham xavotir olmanglar. Yechilmagan muammolarni bugun yechamiz. Hal bo'lmaydigan muammoni o'zi yo'q. Hamma muammolarni birin-ketin yechamiz. Yechamiz. Sizlar hech qachon hech qanaqa muammoni yechmagansizlar. Sizlar faqat ota-onalarni yechintiryapsizlar. E? Tokaygacha, tokaygacha. To'g'ri. Mana har yili televizor olamiz deb pul yig'asizlar. Nima qilasizlar televizorda? A, menga tushuntiringlar shuni. Televizorda nima qilasizlar? Voy, nima qilardik? Nima qilardik? O'qituvchilar yig'ilib olib, serial tomosha qilyapti. Ana! O'qituvchilar kim deb o'ylayapsizlar? Biz sizlarni televizorlaringa qarab qolgan joyimiz yo'q. E? O'sha televizorlarni qo'yib berib, bolalarimizga madaniyatdan, ma'rifatdan, odobdan, axloqdan narsalar ko'rsatyapmiz. Televizorda mana Masha Medvedev qo'yib beryapmiz. Odobni odobsizdan o'rganishyor ostida. Oiladan boshlanadi tarbiya. Mana kecha o'qituvchisi mana o'g'lini kallasiga bir urgan ekan, birinchi qavatda o'zi tashlab yubordi.
Yaxşı ham ikinci qavatda emas ekan. Birinci qavatda. Endi siz o'g'lingizni deb nima biz podvalda dars o'taylikmi? Salom berishni bilmayapti bolalar. Bolalarini avaylab mana shunday, mana shunday telefon olib berib qo'yibsizlar. Uyat emasmi? Ha? Uyat emasmi? Uyat, uyat. Men ham gapiray bitta. Men ham gapiray bitta. Voy. Voy. Bizda hammasi yaxshi. Muzokaralar olib boryapmiz, majlislar o'tkazyapmiz. Ota-onalar bilan munosabatlarimiz yaxshi. Tushiring telefonni. Tushiring. Mana shunday. Telefon ota-onalar ko'payib ketdi. Videolar chiqarib olinglar, ha? O'qituvchilar unaqa, o'qituvchilar bunaqa deb. O'g'li ham mana shunaqa o'zi. Ey, og'roq bo'ling, og'roq bo'ling. Ha mana navbat bilan, sekin-sekin, muomala madaniyati bilan gaplashsak bo'ladi-ku. Shunday deng. Ha? Ha, o'rtoq direktor. A siz bechora nechta quloqingiz bor? Ikkitagina. A bitta-bitta gapirib chiroyli qilib tushuntirsak, nechta tushunyapti? Bechora ham. Ha, meni nevaram sizning maktabingizda o'qiydi. Ha, kuni kecha ro'yxat berib yuboribsizlar. Hozir olaman ro'yxatni. Ha, cho'ntagim. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Qizlar, qizlar endi bilasizlar-ku, ayollarni. Xo'sh, debdi. A, ikkita İkide pampers, dörtte aligi, üç kilogram goş, dört kilogram sabzı, nohut. Kızlar, ay esimden çıkıp gitti. Bir yerden kiyin, bozorga bormak için. Haz başka reyhatı tutar. Kilip kilip, bar bar uxtu uçuyla şunlara pampers hem soruyordu, makaron hem soruyordu. Mana, ikincisi, mana, ikincisini aldım, mana. Hoş, gül depsiler. A gül nömege gerek. Yiydi bile. Maktapta, maktapta ne işte? Okucu okuydu. Nechta o'qiydi maktabda? 2000 talar bor. Ha, 2000 ta bola. Har yili bittadan gul olib kelsa, a bu maktab emas, botanika bog' bo'lsa. Ha, da. To'g'rimi? Ha? To'g'ri, to'g'ri. Chalma ezdi, chalu. Bizlarni gulinglar bor, uyga olib ketib, uyimizni bog' qilganmiz. Ha, shu shunday emas, shunday qilganmiz. E? Hamma ota-onalar ham gul berib yuborayotgani yo'q. Bir ba'zi birlari so'lib qolyapti. Mana 10-11 sınıfının oğul balaları güllerimiz ki nasıl tüplep git yaptı? Zaharlandı böyle yaptı. Tek şirinçüyle kip koyduğunda vay bana güleyiz çırağıyla bizi bir var yapmış. Düşman ki karı gönde karı mıydı? Gül diye mail. Ana o kul yuvatıken suyuk solmaya gerek. Nömege gerek suyuk solun. Ha otanalar nömege gerek. Nömege gerek. Yatırın. Başımızı köpürtüreyip köpürün aksayıp çomul yap. Nömege gerek olardı. Şunu yan bilmiyorsunuz mu? Kapkattı ayol kişi. A jetki miyva. Şunaqa deylar mı? Pollarni yuyapmiz. Xushbo hid taratyapmiz xonalarga. Ha, unday may. E? A mana mana yana bittasi bor. A tualetni bumaga nimaga kerak? Nimaga kerak? Nimaga kerak? Nimaga kerak? Har holda og'zimizni atmasa kerak. E? Turibdi tegishli joylarda. Toba qildim. O'tiringsiz, o'tiring. Qanday takliflar bor? Bir takliflar haqida gaplashaylik. Siz kimsiz? Jim o'tiribsiz? Men ham gapirsam bo'ladimi? Gap televizordan keyin gapirish. Gapiring. Endi menda ham bitta taklif bor-da, hurmatli ota-onalar. Uzr. Bering men ushlab turaman. Yo'q, rahmat. Xudojonim. Rahmat. Qaranglar-da, ota-onalar, men hozir sizlarni kuzatib turibman, mana xonangizga e'tibor beryapman-da, sinf xonasi. Aha. Ta'mir talab bo'lib qoldi sinf xonangizlar. Mehr talab. Ha, da, bo't. Ta'mir talab bo'lib qolgan. Keyin, mana bu polilarni qaranglar. Ertaga qishlik kelyapti, to'g'rimi? Bolajonlarimizning oyoqlari soqatmasin, ha? Issiqqina xonalarda darslarni o'tsin. Kelinglar, ota-onalar o'rtada birgalashib, farzandlarimiz uchun to'pli polka beraylik. Voy! Nima deysizlar? Tushungan ota-onalar bor. Rahmat sizga. Rahmat sizga. Da-da. Keyinchi menda yana bitta taklif bor. Yana bitta zo'r taklif. Gapir, gapir, gap. Qarang-da. Yaqinda bolalarimiz qishki ta'tilga chiqadi, to'g'rimi? Farzandlarimizni olib, samolyotlarga o'tirib, samolyotlarni hamchi biznes klassiga joylashib, Abu Dabiga borib, dam olib kelsak, nima deysizlar, ota-onalar? Voy! Voy! Qanday yaxshi. Tushungan ota-ona, tushungan ota-ona. Nima deyapsiz o'zingizcha? Abu Dabilaysiz? Mana to'rtta bolamni Abu Sahiga borib, bitta tufli olib beraman, men biznes klassdaymiş.
Kıses. Onda ahır gene bir taklifim var. Kıseysem kıses. Ama cimede uzayız kıvırı. Ahop gene bir taklifim kapı. Gepri, gepri, gepri. Gepirsem. Bollarımız kıda kalası birinci sınıfı bitiradı. Doğru mu? Ha ha ha. Keliyle. Birinci sınıfını bitiretken için bitir o keçes kıvırıyla. Bolacı onlar. Ha? Ne makalamız? Ey! Kıvırıyla. Arıge, uktuçiler gibi bir... Allah'a da bir kabinke kıvırıyla. Oturam, oturam. Man Toshkentning eng zo'r restoranini gaplashaman. Pulini chochaman, o'zingizlar to'laysiz. Bo'ladimi? O'tiring. O'zingizcha sun'iy bo'yanib olib go'zalman deysiz-da, menga 48 ta telefonni taxlab tashlab. Siz birinchi sinfni bitirayotgan uchun bitiruv oqshomi. Nima sizni bolangiz ikkinchi sinfni bitirmaydimi? Uchinchi sinfni bitirmaydimi? A menda 7 ta bola bor. Hammasiga bitirish oqshomi qilib bersam, uyimni qaydan topaman? Juda ham problemli ona ekan. Xudoga shukr. Juda ham problemli ona. Meni bezovta qilishyapti. E? Alo? Ha, dadasi. Hey, hey, hey. Ana. Qo'yin telefon. Ana, xush kelibsiz. Siz degan gilam tayda turibdi kalit. E? Men. Majlisda o'tiribsiz, hurmatli ota-ona. Bilaman. Uzr, menga telefon bo'yapti. Gaplashsam maylimi? Alo. Da. Ma, majlisdaman maktabda. Ha, jingalak bor. Da, da, da. Nima? Remont kada, bot, remont qilish kerak-da xonalarini. Bu masalalarni hal qilyapti. 5 million so'm pul maktabga o'tkazsak bo'ladimi? A? 5 million yetadimi? Qancha? 5 million, 5 million. Ey, yetadi, yetadi. Da, yetar. Plastik bo'lsinmi yoki naqd? Naqd, naqd, naqd. Kelishdik, xo'p. Xo'p. Qaray, majlis hali davom etadimi? Yo'q, tugatamiz, tugatamiz. Tugatamiz ama. A? Tugatamiz ama. Tugatmaylikmi? E, davom etamiz, davom etamiz. Xo'p. Davayte, men pak shotdaman, kevringlar. Aha, xo'p. Uzr. O'tiring, o'tiring. Hey, yo'q, siz emas. Menga qarang. Hey, da. Ikkalamiz. Muzaffar ekan, mantixonasida. O'tiraylik. Kechirasiz, men manti yemayman, men dietadaman hozir. E, men yeyman. Keling, yaxshisi biz ikkalamiz sushiga boramiz. Sushi? Sushi yeymiz, da. E, uzr, uzr, telefon bo'lib qoldi. Uzr, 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 uzr. Uzr. Alo. Degani? Sushi qanaqa ovqat? Şunu sushi deme, lağman de. Şu? Sushi. Haligi, menim gapirsam maylimi? Ha ha. Hamman fikrini eshitdim. Mana men bir boshli ayolman. Ha? Ha? Menga qarang. Qayerda ko'rgansiz ikki boshli onani? Hamma bir boshli onalar o'tiribdi bu yerda. Uzr, demoqchi edimki, yolg'iz onaman demoqchi edim. Ha, shunaqa deng. Mana men o'g'limni o'qitishga qiynalyapman. Mana, yaqini mana pardaga pul so'rabsiz. Ha, so'raydi, so'raydi. Mana, mana kraskaga pul so'rabdi. Har yili remont qilar, har yili pardadiradi. Qog'ozga pul so'raysiz? Ha, so'raydi. Uchirichga pul so'raysizki, hali. So'raydi, so'raydi. Nima edi? Skater. Skaterga pul so'rabsiz. Ha, so'raydi. Qayerdan topaman? Acha jalko, что ли? Bilan. Ha, shli zlik bilan. Ha? Osonmas? Bitta bolani epla olmay. U yetamasmi? Nolishingizni qarang. Yoningizdagi ayolga qarang. A, 7 boshli ona o'tiribdi yoningizda. Ha? G'iydi dedimi? Yemay yedirib, kiymay kiydirib bolalariga. Mana ona. E, o'rganing. O'rganing mana shu ayoldan. Ana rahmat sizga. Utuplyonni polga qanchadan yig'amiz? Voy! Endi bolajon, nima qilsak bolajonlar uchun-da? Aynan. Ha, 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 ha. Ana Abu Dabiga mabodo kredit berib turmaysiz. Bez problem. E, rahmat sizga. E? Birinchi marta bunaqa majlis bo'lishi. Endi o'zaro kelishib mana shunaqangi majlislar o'tkazsak hammamizga yaxshida. To'g'rimi? Endi yana menda bitta taklif bor-da, uzrda mana. Ota, onalar majlisi bo'lyapti-ki, shunga otalarim kelishini xohlasak, mana maktabni kirish eshigini chap tomoniga pivoxona quring. Otalar ham bolalardan xavf ketadi. O'ng tomoniga kiyim bozor quring. Kiyim bozor? Ha, onalarim aylanib motivatsiya. Assalomu alaykum. Tinchlikmi? Qayoqqa? Bu yerda nima qilyapsiz?
Nima qilyapsiz? Haligi tozaladingizmi xonani? Ha, tozaladim. Bu kishi maktabimiz direktori bo'ladi. Siz kim? Siz kim? Farrosh edim-ey. Ha? Orzu ham direktor bo'lish edi-da. Keng borasiz. Biz kecha gapdi biz. Farrosh gapirdik. Demak, hamma keldimi? Ha? Aytguncha. O'tiring, o'tiringlar, boshlandi, o'tiringlar. Hakimovni ota-onasidan kim keldi? Qani, ota-onasi bormi Hakimovni? Men onasi keldim. Majlisdan keyin alohida gaplashamiz siz bilan. O'g'lingizni tarbiyasi xususida. Voy xudo, o'g'il bo'ldi. Ha, keyin yana Abbosniki keldimi? Keldim, keldim. Shurdaman, shurdaman. Siz bilan yana gaplashamiz unda. Ha, yana tarbiya masalasida Abdullajonnik keldimi? Keldim, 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 shurdaman. Siz bilan unda yana gaplashamiz. Qani, hamma majlislar zaliga ketdik. Hozir majlis bo'ldi-ku. Hozir majlis bo'ldi-ku. Nima yana majlis bo'ladi? Majlis mana endi bo'ladi. Ketdik. Shuncha narsani biz kimga gapirdik mamasi? A nimaga bo'lmaydi? Ha bizning vaqtimiz yo'q-ku axir. Alo. Da. Majlisdan chiqib yana majlisga kirib ketyapmiz. 5 million atmen. Endi. Ana haligi 5 millionni menga prichisleniya qila olmaysizmi? Qilamiz. Aynan ketaveri. Hayron qolar bir ko'rib odam.